albatta inson umri aziz, uni qadrlash kerak. Salomatligi esa har narsadan ustun. Uni esa asrash kerak. Ammo bu ustunlikka oiladagi o'zaro kelishmovchiliklar ham raxna solib turishi mumkin ekan. Navbatdagi kelishmovchilikka esa spirtlik ichimlik iste'moli sabab bo'lgan. Gap shundaki, Navoiy viloyatining Zarafshon shahrida mast aka-ukaning janjalli oqibatida pichoqbozlik yuz berdi. Asli buxorolik aka-uka Maqsudovlar Zarafshon shahrining markazida joylashgan ko'p qavatli xonadonlarning birida 82 yoshli onasi bilan birga istiqomat qilishadi. Bir necha yillar avval har ikkala o'g'il ham o'z oilasi bilan ajrashgan. Shimoliy kon boshqarmasiga qarashli zavodda ishlovchi yigitlar topgan daromadini kunda bo'lmasa-da kun ora spirtli ichimlik iste'mol qilishga sarflashadi. Navbatdagi mayxo'rlik esa xayrli yakun topmadi. Shu kuni aka-ukalar tomonidan xonadonida spirtli ichimlik ichib, mast holatda og'zaki tortishuv ushlashuvga aylanib, demak aka-uka tomonidan biri ikkinchisini pichoq bilan, oshxona pichoq bilan jarohatlangani holati kuzatildi va zudlik bilan Zarafshon shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan holatga oydinlik kiritildi va mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Jigarlar o'rtasida yuzaga kelgan bu ko'ngilsizlik keng jamoatchilik oldida muhokama qilindi. Achinarlisi, muhokamada qatnashgan gumonlanuvchi shu kuni ham mast holatda edi. Я извиняюсь перед братом, что я так натворил, что его игнорирую. Так получилось. Я не хотел, чтобы так было. Muhokamada aka-ukalarning bu xatti-harakati keskin tanqidga olindi. Hududda jinoyat sodir bo'lmasligi uchun hushyorlikni kuchaytirish, ichkilikbozlikka berilgan aka-ukalarning keksa onasini himoyaga olish lozimligi ta'kidlandi. Shu kuni voqea natijasida og'ir tan jarohati olgan jabrlanuvchi ayni paytda Zarafshon tibbiyot birlashmasida davo muolajalarini olmoqda. Ahvoli qoniqarli. Gumonlanuvchiga esa qonuniy chora ko'rilishi ta'minlanadi albatta. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar.